Dünyada tinchlik ve osoyishtalikdan azroq ne'mat, xotirjam yashashdan ortiqroq baxt yo'q. Shiddat bilan o'zgarib borayotgan bugungi kunda dunyo aholisi bu ne'mat qadrini yanada terroroq his etmoqda. Vatanimiz tinch, osmonimiz musaffo, xalqimiz xotirjam hayot kechirmoqda. Bunda albatta tunni tongga ulab xizmat qilayotgan ichki ishlar organlari xodimlarining ham munosib hissasi bor. Bu borada viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi departamenti, jamoat xavfsizligini ta'minlash boshqarmasiga qarashli patrul post xizmati batalyoni faoliyatida ro'y berayotgan o'zgarishlar fikrimizga misol bo'la oladi. So'nggi yillarda viloyat hududida tinchlik va osoyishtalikni saqlash, tezkor vaziyat barqarorligini ta'minlashda zamonaviy qurilmalar hamda raqamli axborot texnologiyalari xizmatidan keng foydalanilmoqda. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasida jinoyat va hodisalar haqida xabarni qabul qilish va qayd etishning avtomatlashtirilgan 102 tizimi amaliyotga joriy etilgach, sohada katta ijobiy o'zgarishlar ro'y berdi. Bu tizimning to'liq avtomatlashtirilgan holatga o'tishi jinoyat haqiqati va adolatini qaror topishiga yana bir qadam bo'ldi. Masalan, 102 tizimiga xabar kelib tushishi bilan o'sha hududga eng yaqin masofada xizmat olib borayotgan patrul post xizmati yoki profilaktik inspektoriga hodisa haqida xabar yetkaziladi. Shuni alohida ta'kidlash o'rinliki, mazkur tizim orqali patrul yo'nalishlarini bevosita viloyat ichki ishlar boshqarmasidagi navbatchilik qismida onlayn tartibda kuzatib borish imkoniyati mavjud. Bu esa hodisa sodir bo'lgan hududga eng yaqin patrul post xizmat xodimlarini tezlik bilan o'sha yerga yo'naltirish imkonini beradi. Natijada dalillarni o'z vaqtida aniqlash va ularni yo'q bo'lib ketishini oldini olish, jinoyatlarni issiq izidan fosh etish, jinoyatchilarni ushlash, jabrlangan shaxslarga yordam ko'rsatish, hodisa joyini darhol qamrovga olish kabi imkoniyatlarimizni kengaytirmoqda. So'nggi vaqtlarda ommaviy axborot vositalarida ichki ishlar organlari xodimining huquqbuzarlikni bartaraf etish, hujjatlarini tekshirish uchun taqdim etish, ichki ishlar organlariga borish to'g'risidagi qonuniy talablarni uzrli sabablarsiz bajarmaslik, transport vositasini to'xtatish, jabrlanuvchilarga yordam ko'rsatish haqidagi qonuniy talablarni bajarmaslik, hattoki ayrim holatlarda ularga nisbatan jismoniy kuch ishlatish, huquqbuzarlar tomonidan fuqarolarga ham tan jarohati yetkazish holatlari kuzatilmoqda. Albatta, jinoyat yoki ma'muriy huquqbuzarliklarni bartaraf etish, huquqbuzarlar tomonidan fuqarolarning buzilgan huquqlarini qisqa muddatda tiklash hamda javobgarlikni muqarrarligini ta'minlash ichki ishlar organlari xodimlarining birinchi galdagi vazifasi hisoblanadi. Biroq o'sha ba'zi holatlarda huquqbuzarlar tomonidan ichki ishlar organlari xodimlari hamda jabrlangan fuqarolarning hayoti va sog'lig'iga real xavf tug'ilgan taqdirda huquqbuzarlar harakatiga zudlik bilan chek qo'yish uchun maxsus vosita hisoblangan elektroshok qurilmasidan foydalanish zarurati tug'ilgan edi. 2021 yilning 24 sentyabrdan boshlab ichki ishlar organlari xodimlarini qonuniy talablarini bajarmaslik, hokimiyat vakiliga yoki fuqaroviy burchini bajarayotgan shaxsga qarshilik ko'rsatish oqibatida ichki ishlar organlari xodimlari yoki fuqarolarning hayoti va sog'lig'iga real xavf tug'ilgan taqdirda xodimlar tomonidan maxsus vosita hisoblangan elektroshok qurilmasidan foydalanish belgilandi. Bu amaliyot Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmati faoliyatiga ham tatbiq etilib, bugungi kunda samarali tarzda foydalanib kelinyapti. Albatta, ichki ishlar organlari xodimi xizmat faoliyati davomida maxsus qurilmalarni qo'llashdan avval tayyorgarlikdan o'tkazishadi. Tekshiruvdan o'tgandan keyin patrul post xizmati xodimlariga tegishli sertifikat beriladi. Joylarda tashkil etilgan patrul post xizmati maskanlari va mobil postlar har qanday shubhali ko'ringan yoki huquqbuzarlik sodir etgan fuqaroning shaxsiga shu joyda turib qisqa fursatlarda oydinlik kiritish imkonini bermoqda. Shaharning eng gavjum joylariga qo'yilgan video kuzatuv kameralari markazga integratsiya qilingan bo'lib, jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini olish hamda fosh etishda katta samara bermoqda. Gavjum shaharda tinchlik va osoyishtalikni mustahkamlash, jamoat xavfsizligini ta'minlashning o'ziga yarasha mas'uliyati bor. Patrul post xizmati xodimlari bu borada zimmalariga yuklatilgan vazifani sidqidildan bajarib, el yurt ishonchiga sazovor bo'lishmoqda. Ular jinoyat va huquqbuzarliklarning oldini o'z vaqtida olib, fuqarolarning tinchligini ishonchli ta'minlashmoqda. Masalan, soha xodimlari tomonidan 2021 yilning o'tgan 3 oy davomida o'tkazib kelinayotgan tig' tadbirlarida fuqarolardan jami 4163 ta har xil turdagi predmetlar olindi. Patrul post xizmati xodimlarini bevosita sa'y harakatlari bilan 33 ta jinoyatlar issiq izidan fosh etildi.
170 bitta jinoyatlarni fosh etishda ichki ishlar organlarining boshqa sohaviy xizmatlariga amaliy yordam ko'rsatildi. Muqaddam jinoyat sodir etib yashirinib yurgan 41 nafar shaxslar qo'lga olinib, tergov va sud organlariga topshirildi. Shuningdek, xodimlarining hushyorligi natijasida 15440 ta turli xildagi huquqbuzarliklar aniqlanib, tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirish uchun tegishli xizmatlarga topshirildi. Bu kabi sa'y-harakatlar viloyat ichki ishlar boshqarmasi patrul post xizmati tomonidan o'sha kundalik belgilangan tartibda kunduzgi va tungi tartibda amalga oshirib kelinmoqda. Patrul post xizmati xodimlari bevosita yo'l patrul xizmati inspektorlariga ko'maklashib, yo'l transport hodisalarining oldini olish, harakat ishtirokchilari tomonidan qayta qoidabuzarliklar sodir etilishining oldini olishdagi jarayonlarda ham faol ishtirok etishmoqda. Bir so'z bilan aytganda, jamoat tartibini saqlash borasida amalga oshirilayotgan tizimli islohotlar, sohaga joriy etilayotgan innovatsion texnologiyalar o'zining ijobiy samarasini berib, jinoyat va huquqbuzarliklarning oldi olinmoqda. Xodimlar o'rtasida o'tkazilayotgan ma'naviy ma'rifiy tadbirlar esa aholi bilan doimiy muloqotda bo'ladigan tizim vakillarining ma'naviy siyosiy bilimlarini oshirishga xizmat qilyapti.